Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana buqachalarimizni hozir ovqatlantiryapmiz. Xudo xohlasa, yeyishlari zo'r. Hammasi mana hozir somon tashladi. Quruq somonni o'zini solishyapti. So'raganlarga manzil Rishton tuman, Avazboy mahallasi, mol bozorini yonida, Rishton mol bozorini yonida. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlarimiz bor. Ishtahalari ham zo'r. Endi mana charchoqlar chiqib, xudo xohlasa, mollar yanada go'zallashyapti. Yeb ichishlari 100% javob.